O'lsang kim yig'laydi? 89-bob. Biron narsani o'zgartirishga kuching yetmaganidan ko'p aziyat chekaverma. Men turmush mashaqqatlariga duchor bo'lganimda qayta va qayta Reinhold Niebuhrning Ro'yishlik borasida duo asariga murojaat qilaman. Ey Xudo, menga o'zgartirish mumkin bo'lmaganini qabul etish uchun itoat va o'zgartirish kerak bo'lganini o'zgartirish uchun jasorat hamda ularni bir-biridan ajratib turish uchun donishmandlik ato et. Mening yetakchilik bo'yicha coaching dasturlarimda taklif etilgan mashqlarni bajargan bir yuqori martabali tadbirkor o'z tashvishlarining 54% amalga oshishdan ko'ra amalga oshmasligi aniqroq ekanligini, 26% o'tmishdagi xatti-harakatlar bilan bog'liqligini, endi ularni o'zgartirib bo'lmasligini, 8% begona odamlarning asrda hech qanday ahamiyatga ega bo'lmagan fikrlaridan kelib chiqqanligini, 6% sog'lig'i bilan bog'liqligini, ulardan keyinroq xalq etganligini, nihoyat faqat 6%gina e'tibor qaratishga arziydigan haqiqiy muammolar ekanligini aniqlagan. Shunda u vaqtni bekorga sovurishdan boshqasiga arzimaydigan hamda hal etish uchun qo'lidan biron tadbir kelmaydigan muammo xavotirlarini aniqladi-da, ulardan bir yo'li qutuldi. Ya'niki, bir zarbda o'zini qiynab kelgan tashvishlarning 94%dan xalos bo'ldi.